9 oyga yetmasdan ko'zim yorigani uchun erim farzandni tan olmayaptilar. Homiladorligimning 9 oyi stress, asabbuzarliklar bilan o'tgan. Yetmaganiga 80 gemoglobin bilan boshim aylanib, holdan toyib yurardim. Ovqatimdan go'sht qidirardim. 2 qatsan, o'lmaysan, hammamiz shunaqa tug'ganmiz deb doktorlarga ham qaratishmasdi. Voy-vo, 2 qatman deb endi boshimga chiqib oling degan gaplarni eshitardim. Orada bir boshim aylanib damogudek bo'lsam, onamlarga zvanok borardi. Qizingizni yotadigan, ish qilmaydigan qilib tarbiyalab manga o'tkazibsiz-da. Uydan gap chiqmasin, urush bo'lmasin, hammani rozi qiling deb jonimga jabr qilibmanki, qornimdagi farzandim o'qiga o'ralib 33 haftalikda dunyoga keldi. Yetmaganiga yuragi parok bo'lib tug'ildi. Doktorlar zudlik bilan operatsiya qilishni taklif qilishdi. Radomozida qaynonam bu sani bola emas, 9 oyga yetmay tug'di. Xotining to'ydan oldin ko'chadan orttirgan. Endi bo'lsa sani mani lo'q qilishvotdi bu deb radomozida janjal ko'tardilar. Bilib turibman, operatsiya pulidan qochib, shantaj qilib mandan ham bolamdan ham qutulish maqsadligi, lekin farzandimni sog'ayib ketishi uchun tinmay duo qildim. Farzandim 3 kundan keyin chala tug'ilganligi va yuragi parok bo'lgani uchun omonatini topshirdi. Shu videoni kuzatadigan ayollarga maslahatim: homilador paytingizda hech kimni gap so'ziga qaramang, o'zingizlarni sog'lig'ingizlar va farzandingizlarni o'ylanglar. Insonlarni rozi qilaman deb farzandimdan ayrildim. Farzandingizlar yoki sizlarga nimadir bo'lsa, hech kim achinmas ekan va insofi bo'lmasa, hattoki tug'dirgan bolasidan ham voz kecharkan.